Qaranglar. Olib turaman go'shtini. Bismillah. Just yeb yuborsanglar, umuman qiltonat chiqmasa, maza qilib oilaviy yeyishga shunaqa baliq qidirib olsalar, sizlar uchun buni yechimi faqat Besh okeanda. Telegram kanaliga o'tib olsanglar ham bo'ladi. U yerda постоянно yangiliklar tashlab turiladi. Mana buni qaranglar. Daryoni original haqiqiy sudagi. Shuni olasizlar mana. Bismillah. Go'shtini qaranglar. Qanaqa qo'shishga yo'q. Mazasini shunaqa zo'r. Ishtahasi yo'q, nima ish bilmayotganlar bo'lsa ham shu Besh akang kelsanglar sizlarga zo'r narsalar qilib beramiz. Sizlar bilan har doim yaxshi kuninglarda sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men o'zimni sevaman, menga o'zim yoqadi. Endi menga baribir kim qanaqa.